Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Beşinci bab, ikinci fasıl. Kabirlerdeki Müslümanlarga Peygamberimizin bo'lgan rahmeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in rahmeti hamma tirik insonlarga yetgan. Erkagi ayol, kattayu kichik, boyu kambag'al, sog'u kasal, hatto vafot qilayotganlarida payg'ambarimizning rahmati ular bilan birga bo'ldi. Hattoki vafot etib qabrlarga kirganlarida ham payg'ambarimiz ularga rahim shafqatli bo'ldi. Bugun inshaalloh musulmonlar qabrlarida turganlarida payg'ambarimiz ularga qanday bir rahmat ko'rsatgan. Avvalgi darslarimizda Rasululloh o'zining atrofidagi sahobalariga, musulmonlarga qanchalik shafqatli bo'lganligini ko'rdik. Endi kimdir aytishi mumkin, qayinda Rasululloh bilan ular birga yashagan, doim yonida hamsuhbat bo'lgan, yana qarindoshchilik aloqalari ham bo'lgan. O'shuning uchun ularga rahmatli bo'lgan. Endi vafot qilgandan keyin, baribir endi vaqt o'tgandan keyin o'z-o'zidan esdan chiqib ketib, beparvo qolib qolingan bo'lsa kerak deb kimdir o'ylashi mumkin. Çünkü bu narsa siz bilan bizning hayotimizda ko'p bo'ladi-yu. Yaqinimiz bo'ladi, birodarimiz bo'ladi, tirikligida bordi keldi qilamiz. Ammo vafot etgandan keyin, bir yil, yarim yil o'tgandan keyin ishimiz bo'lmay qo'yadi. Ammo bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hayotida bo'lgan emas. Rasululloh haqiqatda vafot etgan sahobalarini ular vafot etgandan keyin ham esdan chiqarmadi. Ularning haqlariga duoyi hayrdan malollanmadi. Va musulmonlarni ham ularni ziyorat qilishlikka, qabrlarini, ularning haqlariga duo qilishlikka doim undab turdi. Va bu ish musulmonlarning orasida ommaviy suratda bo'lishini xohladi. Har qancha uzoq bo'lmasin o'tib ketganiga duolarida eslashlikka ummatini shijoatlantirdi. Payg'ambarimiz aytadilar. Imom Muslimdan bu hadis: Zurul qubura فَإِنَّهَا تُزَكِّرُكُمُ الْآخِرَةَ Kabirlerini ziyaret kılınlar. Bas o, ana şu ziyaret, sizlerge ahiretini esletedi. İnsan kabristonga borganda albatta ölümünü esledi. Çünkü ana şu kabirlerini körgen payette o yokken mayyitlerini tanırdı şu ziyaret kılınlar. Polançıyan barıdı, pökünçüyan barıdı dedi de özünün bir gün yetişiliğini esledi oylaydı. Bu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ko'rsatmasi, buyrug'i faqat buyruq bo'lib qolmadi. Odatda inson o'zi qilmasa ham odamlarga yaxshilikka buyruq qo'yishi bor. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ummatiga buyurgan ishni avvalambor o'zi qilardiki ibrat bo'lishligi uchun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qachon Oyisha onamiz roziyallohu anha bilan birga bo'ladigan kechasi bo'lsa, shu kechani oxirida Baqi qabristoniga chiqib, mana shu mayyitlarning haqlariga duo qilardi. Payg'ambarimiz aytadilar. Bu hadis İmam Müslim'den. Assalamu aleykum dara qavmin mu'minin ve atakum ma tu'adun. Assalamu aleykum ey mu'minlar qavminin havlisi. Sizlerge va'da qilingan narsa keldi. Nimaydi va'da qilingan narsa? Ölümdi. Ve bizler ham inşallah sizlerge ergashuvchimiz. Mana shu duoni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir marta ikki marta qilmasdi. Qachon Oyisha onamiz roziyallohu anha bilan birga bo'ladigan kech bo'lsa, mana shu kechaning 3-chi qismida, oxirgi qismida albatta Baqi qabristoniga chiqib, ularning haqlariga duo qilardi. Yana mayyitlarga qilingan duoning eng yaxshisi bu mana shu mayyitning o'zini ahlidan bo'lgan kishilarning duosi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Iza matal insanu in qata'a anhu amaluhu illa min thalathati." Agar inson vafot etsa, uni hamma amallari uziladi. Hamma savobli amallari to'xtaydi. Faqatgina 3ta amalidan savob doimiy suratda borib turadi. Illa min sadaqatin jariyatin. Joriy sadaqa. Agar bir davlatman odam bo'lib, odamlarga ummatga foydasi tegadigan xayr ihsoni qilib ketgan bo'lsa, shu qilgan ihsonidan doimiy musulmonlar foydalanib turgan bo'lsa, shu qilgan ihsonidan savob olib turadi. Aw ilmun yuntafa'u bihi. Yoki odamlar foydalanib turgan ilm qoldirib ketgan bo'lsa. Aw waladin solihin yad'u lahu.
Yoki solih farzandi bo'lsa, o'zidan keyin. Shu o'tgan ota-onasini haqqiga duo qilgan bo'lsa, shundan savob borib turadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mayitlarga rahmat bo'lish uchun. Yana agar shu mayitni qarzi bo'lsa, qarzdorlarga ham, haqdorlarga ham rahmat bo'lishi uchun poyvor bo'lmasligi uchun qarzini uzishlik undaradi. Chunki o'lgan odamga rahmat bo'lish uchun qarzini kechib qo'ygan yaxshi haqdordan. Ammo qodir bo'lsa-yu kechib qo'yadi. Qodir bo'lmasa-chi? Kechasan desa, ha xo'p kech deding. Mayitga rahmat bo'ldi. Boyaga haqdorga-chi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkala tomonga ham rahmat bo'lishini xohladi. Payg'ambarimiz aytganlar. Bu hadis İmom Termiziydan. Nafsul mu'mini muallaqatun bi daynihi hatta yuqda anhu. E'tibor beringlar, janozalarda mana agar odamlar bilan mabodo oldi berdi muomalalari bo'lsa, kim uni uzadi desa bir odam men deb aytadi. Va juda ham bir kam holatlarda haqdorlar kelib meni falonchi haqqim bor deydi. Qo'y endi deb turib, nima qiladi? Kattadir, kichikdir qarzini, haqqini talab qilib kelmaydi. Bu noto'g'ri birodarlar. Payg'ambarimiz aytayaptilar, qarzi uzilmagunicha, qarzi uzilmagunicha mu'minning nafsi muallaq turadi. Nima sabab? Qarzi sababli. Shuning uchun qarzini bo'yniga olgan odam, agar kimdir sizni mana shu akangizda, otangizda, onangizda meni haqqim bor deb hujjat bilan kelsa, zudlik bilan, tezlik bilan uzishligi kerak. Birodarlar, haqqi bo'lib turib borib talab qilmasa, qiyomatda bu haq shu haq egasidan talab qiladi. Meni so'ramagansan deydi. Yoki avf qilib kechib qo'ysin, Alloh uchun kechdim deb qo'ysin. Ayrim holatlarda vafot etgan, qabrida yotgan mu'min, agar buni qarzi qolib o'lib ketgan bo'lsa, qarzini uzishlikka qodir bo'linmaydigan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zini hisobini uzib qo'yardi. Mana bir hadis o'qiymiz. Juda ham bir ajib. Bir odamni qarzini bo'yningizga olgandan keyin haqlari ham sizni haqqingiz bo'ladi. Ya'ni qarzini to'ladimi, demak haqqi meniki bo'lishi kerak deyiladi. Payg'ambarimiz hadisiga quloq tutamiz. İmom Buxoriy va Muslimdan bu hadis. Qala Nabiy sallallohu alayhi vasallam ana aula bil mu'minina min anfusihim. Men mu'minlarga ularni o'zlaridan ko'ra haqliroqman. Men ularga o'zlaridan ko'ra haqliroq bo'laman. Kim vafot etsa va uni qarzi bor bo'lsa, ana shu qarzni ado qilish menga vojib. Qaysi mu'min o'tgan bo'lsa, uzolmasdan o'tib ketgan bo'lsa, qarzini ado qiladigan odamlar bo'lmaydigan bo'lsa, bu odamni qarzini uzish menga vojib deyapti payg'ambarimiz. Bu rahmatni ko'ring. Davomini eshiting. Va man taraka malan fa huwa li warasatihi. Ammo kim vafot etgan bo'lsa-yu, mol qoldirib ketgan bo'lsa, bu mol uning varislariniki. Tushunarlimi? O'lib ketgan odamdan qarz qolgan bo'lsa men uzaman. Agar o'lib ketgan odamdan pul qolsa bola-chaqasiniki. Aytinglar-chi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizni ustimizda haqqi katta ekanmi? Ar-rasulu avla bil mu'minina min anfusihi. Mu'minlarni ustida payg'ambarda haqqi ko'proq, mu'minni o'zidagi haqqidan ko'ra. O'lib ketgan otalarini qarzini uzolmayotgan farzandlar bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning yonida turardi. Ularga ko'mak ko'rsatardi. Mana mashhur qissa. Jabr ibn Abdullohdan rivoyat qilinadi. U kishining otasi Abdulloh ibn Harom Uhudda shahid bo'ldi. Qizlari ko'p edi, kichkina qizlari. Bir dona o'g'li bor edi. Qarzlari ham ko'p qolgan edi. Jabr ibn Abdullohga qarzni uzishlik qoldi. Haqdorlar kelib talab qilishganida uzishlikka yetarli mablag'i yo'q, Rasulullohga kelib holatini shikoyat qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haligi haqdorlarni chaqirib, shahid birodarlarni qarzidan kechib qo'yinglar dedi. Lekin ular ko'nishmadi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jabir ibn Abdullohni ozgina xurmosini olib kelib, o'zini qo'li bilan solib, ozgina xurmoga barakot kirgizib, haqdorlarni hammasini haqlarini ado qilib berdi. O'tib ketgan kishiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rsatgan rahmatini ko'ringki,
Hozirgi kunda odamlar o'tib ketganlarga emas, tiriklarga ham rahmat ko'rsatmay qo'ygan. Qalblar qatib ketgan, rahim shafqat degan sifat ko'tarilib ketgan. Shu gapimni yana qaytaraman. 17 darsdan beri Qur'ondagi bitta kalimani tafsirini ko'ryapmiz. Nima degan kalima edi bu? Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin oyatidagi rahmat degan kalima. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotini bitta so'z bilan agar ta'riflashni kerak bo'lsa, bu so'z rahmat degan so'z bo'ladi. Kattaga ham, kichikka ham, erkakka, tirikka ham, hatto qabrda yotgan kishilarga ham payg'ambarimizning rahmati yetyapti, birodarlar. Endi Qur'ondagi bitta rahmatni tushunishimiz uchun birodarlar, yana bir 15 juma gapirsak, bir 30 dan o'tib qolar ekan juma. 30 darsdan ortiq bitta rahmat degan kalimani oxiriga yetkaza olmayapmiz. Endi Qur'onda qancha minglagan, yuz minglagan kalimalar bor. Ularning ma'nosini tushunishimiz uchun qancha vaqt kerak? Mana shu narsa ham Qur'onning mo'jiza ekanligini bitta dalili bo'ladi siz bilan bizga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yana bir ajib bir o'rinda mayyitlarga bo'lgan rahmati ko'zga ko'rindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki qabrni oldi o'tib qoldilar. Mashhur hadis. Buxoriy va Muslimda. Rasululloh ikki qabrni oldan o'tib ketar ekan to'xtab shunday dedilar. Innahuma la yu'azzaban va ma yu'azzaban fi kabir. Amma ahaduhuma fa kana la yastati min al-bawl va amma al-akhar fa kana yamshi bin namimati. Payg'ambarimiz aytdilar, mana bu ikkita qabrda yotganlar azoblanishyapti. Lekin unaqa katta gunoh sababli azoblanayotgani yo'q. Ulardan biri siydigidan, bavuldan ehtiyot bo'lmasdi. Ikkinchisi namima bilan yurardi. Gap tashib yurardi dedi. Ya'ni ko'ring, bu yerda katta emas deganda gunoh kabir emas. Lekin azobga sabab bo'ldimi? Nima farqi bor u kattami, kichikmi? Qilgan fe'liga yarasha jazosini olyapti deb o'tib ketilsa, ma'qul bo'lardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir xil navdani olib ikkiga sindirib bo'lib, ikkala qabrning ustiga sanchib qo'ydi. Sahobalar: "Ya Rasululloh, nimaga bunday qildingiz?" Payg'ambarimiz aytdilar: "Shoyat mana shu ikki navda qurigunicha ularga beriladigan azob yengillatilsa." Payg'ambarimizning rahmati, birodarlar, qarang, faqat itoatkor, taqvoli, gunohlardan o'zini ehtiyot qilgan kishilarga yetmayapti. Bittasi doim bavlidan ehtiyot olmasini, bittasi gap tashib yurardi doim. Mana shunday osiylarga ham payg'ambarimiz nima ko'rsatdi? Rahmat ko'rsatdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqida Alloh taolo biz sizni olamlarga rahmat qilib yubordik deganda naqadar haq ekanligini yana bir marta guvoh bo'lamiz. Bu bobning 3-chi fasli Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qiyomat kunida musulmonlarga ko'rsatadigan rahmati. Rahmat davom etadi, birodarlar. Musulmonlar tirik davrida Rasululloh ularga rahmatlik, vafot etayotganda, o'lim to'shagida yotganda rahmatlik, qabrlarida turganlarida ularga rahmatlik, endi qiyomat kunidachi? Rahmat davom etadi, birodarlar. Qabrdan keyingi marhalada, bosqichda nima bor? Yana rahmat bor. Bu qiyomat kuni ko'rsatiladigan rahmat. Qiyomat kunidan payg'ambarimizning ummatiga bo'lgan rahmati. Yawma yafirrul mar'u min akhihi va ummihi va abihi va sohibatihi va banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Qiyomat shunda kunki, u kunda kishi o'zini aka ukasidan va ummihi va abihi, onasidan, otasidan va sohibatihi va bani, ayoli va farzandlaridan qochadigan kun. Hech kim bu kunda birovni tashvishini qilmaydi. Hamma o'zini jonini o'ylaydi. Hattoki payg'ambarlar o'zini jonini o'ylaydi, birodarlar. Hatto payg'ambarlar. Faqat Muhammad alayhisalom ummatim deydi, birodarlar. Mana shunday bir mashaqqatli kunga insonlar tayyorgarlik ko'rishligi kerak. Chunki bu kunda eng katta rahmatga muhtoj bo'linadi. Eng katta rahmatga mana shu kunda muhtoj bo'lamiz, birodarlar. Dunyoda bizga rahim shafqat ko'rsatilmasa bir balo qilib kunimiz o'tadi.
Qarzimizdan uzilar, dardimizdan o'lib qutilarmiz dunyoda. Ammo qiyomat kunida agar bizga rahmat yetmasa, holimiz voy. Varzuqna shafa'atahu yawmal qiyomat kunida Parvardigor u zotning shafotini bizlarga nasib etgan. Payg'ambarimizning nazarida qiyomat kuni uzoq emas edi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Bu istu ana va sa'a kahatayn." Buxoriy va Muslimda. Men dedi payg'ambarimiz va qiyomat soati mana shunday holda men yuborildim dedi. Va ikki barmoqni ko'rsatgich va o'rta barmoqlarini payg'ambarimiz bir-biriga yopishtirdi. Meni kelishligim qiyomatning yaqinligini alomati dedi. Bizga uzoqqa o'xshab ko'rinadi-yu. Men endi 20 ga kirdim dedi. Endi 30 ga kirdim dedi. Endi yanvar bo'pti dedi bolalar. Bu pasa mart bo'ldi. Roza kelibdimi dedi, mana tugadi birodarlar. Ertaga inshaalloh Alloh o'ldirmasa Qurbon hayitini bilalashib o'qiymiz. Yana bir pas Ramazon keladi. Uzoq emas qiyomat kuni, uzoq emas. Bu kun albatta keladi. Shubha yo'q, bundan qochishlikni chorasi yo'q. Shu kunni kelishligini siz bilan bizga xabarini berib, tayyorgarlik ko'ringlar deyotganligi payg'ambarimizning nimasidan? 90-yil yig'atamiz yana. Pul almashgan payt bo'lgan, eslaysizlar, hali 50 so'mlik bilan 100 so'mlik almashgan. Bankda ishlaysiz, birinchi xabar sizga keldi. Shu keyingi odami bo'lar ekan. Birinchi sizga keldi. Birinchi kimga aytasiz bu xabarni? Yomon ko'rganingizga aytasizmi? Indamaysiz. Eng yaqin odamingizga aytasiz va bu rahmat bo'ladi siz tomoningizdan. Ey, men pulini almashtirib oldim, kuyib ketar ekan, almashib ketar ekan desa, boyagi odamga qanaqa katta yaxshilik qilganingizni boshqalar puliga kuygandagini biladi. Birodarlar, qiyomat kunini kelishini aytganligi va bizga shunga tayyorgarlik ko'ringlar, jiddiy bo'linglar deganligi bizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rganligidan. Hali bu yerda shafoat turibdi, xotirjam bo'laylik. To'g'rimi shu gapim? Xotirjam bo'laylikmi? Mana hozir ko'rib chiqqanim uchun xotirjam bo'lish kerakmi yoki bo'lish kerak emasmi? Bir kishi kelib, "Ya Rasululloh, mata sa'a? Qiyomat qachon bo'ladi?" dedi. Rasululloh aytdilar, "Va mada a'adatta laha?" Nima tayyorgarliging bor ekan dedi. Nima tayyorlading dedi. Haligi odam aytdi, "Ya Rasululloh, hech narsa tayyorlaganim yo'q" dedi. "Lekin Alloh va Rasulini yaxshi ko'raman men" dedi. Men payg'ambarimiz bergan bu bashoratini eshitganingizda haqiqatan qalbingizga bir umid kiradi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Anta ma'aman ahbabta." Sen 3 kunda o'zing yaxshi ko'rganlar bilan birga bo'lasan dedi. Muborak bo'lsin bu bashorat birodarlar. Biz kimni yaxshi ko'ramiz? G'arblik aktyorlarni yaxshi ko'ramizmi? Ha, ukalar, sportchilarni yaxshi ko'ramizmi? Yaxshi ko'ramiz. Futbolchilarimizda kimlarning surati bor? Telefonlarimizda kimlarning surati to'lib yotibdi? Nimalar bilan to'ldirib olganmiz mana kallalarimizni? Kimni yaxshi ko'ryapsizlar? Tushunaligan? Sen deyapti payg'ambarimiz. Qiyomatda o'zing yaxshi ko'rganlar bilan birga bo'lasan. Alloh saqlasin ular bilan birga bo'lishni, birodarlar. Mana hech narsa tayyorlamagan odamga payg'ambarimiz qanday rahmat ko'rsatyapti? Sen kimni yaxshi ko'rasan? Alloh va Rasulini, qiyomatda Rasuli bilan bo'lasan deyapti. Qanaqa xursand bo'ladi bu odam? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning eng buyuk bashoratlaridan bittasi shu edi. Biz kimni yaxshi ko'rsak, shular bilan birga bo'lamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qalbi bu ummatni ana shu qiyomat kunida bo'ladigan holati bilan mashg'ul edi. Mana shu narsa haqida qayg'uradi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ana shu kunni tashvishi bo'lganligidan, ana shu kunni qayg'usi bo'lganligidan Rasululloh o'zini ijobat bo'ladigan duosini qiyomat kuniga olib qo'ydi. Mana bitta bashorat birodarlar siz bilan bizga. Bu hadis İmam Buxoriy va Muslimdan. Payg'ambarimiz aytadilar: "Inna li kulli nabiyyin da'watan mustajabatan." Albatta har bir payg'ambarning ijobat bo'ladigan bir duosi bo'lgan, bitta. Boshqa duolari ham ijobat, lekin bir duosi bo'lganki, aniq ijobat bo'lgan. Va payg'ambarlarning hammasi birodarlar ana shu duolarini mana shu dunyoda ishlatib qo'yishgan.
Rabbi la tazar alal ardi minel kafirina dayyara. Kime duasıydı bu? Nuh Aleyhisselam parvadigar. Yeryüzünde branta kafirde kalmadı. Dua kıldı. Duası cevap oldu. Su bastı. Yeryüzünde branta kafir kalmadı. Fakat kemede Nuh Aleyhisselam'a iman keltirip çıkanlar yine aman kaldı. İcabat oldu mu? İcabat oldu. Peygamberimiz ayetti. Meniyem şuna bir de duayım var. Hani kança kıyılandı, kança meşakkat çekti. Esleyler sihret derslerini. Taif'e varıp taş varan bulup horlanıp kayıt giyken payetten işletmedi şu duasını. 10 yıl Mekke'de aziyet. Mekke'de davet kılıçıydı, toz boşken idi. Taif'e mecbur çıktı Peygamberimiz. Taş varan bulup kayıt geldi rahmetten lil alemin. Bana şimdi bir alamzada bulup dururken payette Cibril Aleyhisselam geldi Peygamberimizge. Ey Muhammed Allah sizge salam etti ve benim bilen ta farişteler geldi. Büyürün dedi. İkide ta arası ki aralaştırıp taşıyemiz bu şehir ne dedi. Kafirler yanına rahmet gösterdi buradalar. Şu edem şu duasını işletkeni yok. Kim oyladı? Kim oyladı? Siz bilen bizi oyladı. Dünyamızı oyladı mı? Yok. Abadi yaşayan ahirette oyladı. Biz oylayemiz mi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şuncalik? Albatta men qiyomat kuniga ummatimga shafoat sifatida ana shu duoni asrab qo'ydim. Bas u nima u? Shafoat ana shu duo mening ummatimdan Allohga biron narsani sherik qilmay vafot etgan kimsaga albatta yetkuvchidir. Muborak bo'lsin birodarlar. U yerda kim yaxshi ko'rsang o'sha odamlarga bo'lasan deyapti bitta bashorat. Bu yerda shirk keltirmay o'tsang meni shafoatim albatta senga shu duoim yetadi. Bashoratmi bu? Rahmat mı bu? Ateş şuna rahmet gösterdi öyle değil mi sizge? Özüm mü canım? Özüm mü canım? Özüm mü canım değil de atamızdan, anamızdan, balamızdan, hatunumuz, akülkemizden. Canımız kim ara kiradı? Şimdi kimdir oylaşı mümkün? Ha, şimdi bu Peygamberimizin bu duası fakat takvadar, ibadetteki bir zor, zahid bugün Müslümanlara tegedi, günahkar, masiyetkarlarla yetmeydi günahkar hatakarlarga deyişim mümkün. Bu noto'g'ri. Bu noto'g'ri. Aynı mana şu günahkarlar yetedi bu şefaat. Peygamberimiz aytganlar. İmam-ı Termizi ve Abu Davud'dan. Şefaati li ahlil kebairi min ummeti. Mening şefaatim ümmetimnin ahli kebairlerige. Günah kebirlerde kıyanlarige yetedi mening şefaatim. Yes. Onda korkmasından katta günahı kısa bulurlarken de ama adamı ki bu şefaat kebairler, katta günah tıkıgenler gibi olsa degen hulasayı varıp ameliyakalar. Bu ruhsatmaz bu. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatta bana şimdi bir günahlıge batken kişilerge hem rahim şefkatı bar ekkenliğini körsatışı şu aydınlandı bu hadis. Bemala kılallar degenemez. Allah sağlasın. Şefaat barakken de durup zinan kılıyken izler. Acal kese iman hak etti. Uğurlu kılıyken izler. Katıllı kılıyken izler. İman çıkıp dururken payıttı mı? İman çıkıp durdu bu payıttı. Şu payıttı ölüp kalsayız ne mi bu oladı? Şunallıge bu hadis günah kılıçlıkken ruhsatmaz. Peygamberimizi rahmetini kürsatçılık için aytırındı bu hadis. Albatta ana şu kebireler, kıyanlar bu şafaatki yetedi. Ama buradalar şünge reşe azap tartadı. Bu kıyan günahları bir ceza kamiydi. Allah Teala özü hala gençeli vakt cehennemge sorup azablaydı bulardı. O bir gününü bir saniyesini hem havas kılıç gereğmez, arzu kılıç gereğmez o günahlardı cezasını. Çünkü cehenneme azabı şimdi bir azap ki dünyadaki hem körgen huzur halavatını bir lahzada esdan çıkarız var. İmam Müslim'den keltirilgen hadis Peygamberimiz aytadılar: "Yu'ta bi an'ami ahli'd-dunya min ahli'n-nar yawmal qiyamati fe yusbagu fi'n-nari sibghatan." Kıyamet günüde dozak ahlından bo'lgan dünya hayatında nimetlerge kömülgen bir bende olib kelinadi. Dünyada zor yaşagan lekin dozak. O cehennemge bir çöktürüp alınadı. Bir salıp çıkarıladı. Sonra unga aytılınadı.
Ey odam bolası, biron yaxshilik ko'rganmisan? Seni üstünde biron bir ne'mat o'tganmi? Ming yil yashagan ehtimol. Odamlar ming yillab yashagan avvalgi davrlarda birodarlar. 500 yillab yashagan. Ming yil, 500 yil zo'r hayot kechirgan odammi? Bir marta jahannamga solib chiqarilganda hayotingda bir yaxshi kun o'tganmi deyiladi. Azobni qattiqligidan u kunlar esdan chiqadida yo'q. Allohga qasam, ey Rob, bir kun ham yaxshi kun ko'rmaganman deydi. Va yu'ta bi ashaddi an-nasi ru'san fi dunya min ahli al-janna. So'ngra cennet ahlından bo'lgan, dünya hayotida juhatta bir og'ir hayot kechirgan, kambag'al bo'lgan, kasal bo'lgan, bechora bo'lgan mana shu banda ham olib kelinadi. Lekin jannatilarda uni jannatga bir solib olinadi. So'ngra unga, ey odam bolasi, biron bir mashaqqat ko'rganmisan? Seni ustingda biron bir qiyinchilik o'tganmi? Bu banda aytadi, yo'q. Allohga qasam, ey Rob, biron qiyinchilik ko'rmaganman dedi. Demak, gunoh kabirani qilayotganlar tiyilsin. Tiyilsin. Hatto mana shunday bir ma'siyatga botgan kishilarga ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shafoati va rahmati yetadi. Katta hadis boshlab qo'yamiz ekan, inshaalloh keyingi jumaga davom etkizamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qiyomat kuni ko'rsatadigan rahmatining eng yorqin ko'rinishi bu Alloh taolodan qiyomatning hisob kitobi boshlanishligi uchun duo qilib shafoat qilishligi odamlardan. Bu hadis Imom Buxoriy va Muslimdan keltiriladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Ana sayyidun nasi yawmal qiyama. Yajma'ullohu al-awwalina wal akhirina fi sa'idin wahidin." Men dedi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, qiyomat kunida odamlarning sayyidiman. Alloh taolo odamlarni avvalgi yu oxirgisini bir joyda jamlaydi. Faraz qilinglar, qancha odam bolasi dunyoga kelgan bo'lsa, hammasi bir vaqtda, bir joyda, bir maydonda kiyimsiz holatda turadi. Hamma, insu jin. Ularni eshituvchi eshitadi, ko'ruvchi ko'radi. Quyosh ularga yaqinlashadi. Odamlar o'zlari toqat qila olmaydigan, ko'tara olmaydigan g'am, mehnat va mashaqqatga qoladilar. Hali hisob, hali azob boshlangani yo'q, birodarlar. Hali hisob kitob ham boshlangani yo'q. Kutishlik shunchalik azob bo'lib ketadi. Quyosh olib kelib qo'yilgan ustiga odamlardan chiqqan terlari o'zlarini cho'ktirib turadi. Fayaqulu ba'dun nasi li ba'din. Odamlarda ayrimlari ayrimlariga aytishadi. Sizlarga yetgan narsani ko'rmayapsizlarmi? Ahvolingizni ko'rmayapsizlarmi? Sizlarni Robbingiz oldida o'zining shafoatiga oladigan insonni istamaysizlarmi? Bu jannatga kirib olishlik emas, yana qaytarib aytaman. Hisob kitob boshlansin, tura olamizmi? Degan g'am turibdi odamlarda. Odamlar bir-birlariga aytishadi: "Alaykum bi Adam." Odamning oldiga boringlar. Ular Odam alayhissalomning oldiga borib, siz bashariyatning otasi, Alloh sizni o'z qo'li bilan yaratdi, sizga o'zining ruhidan kirgizdi, maloikalarga buyurdi, ular sizga sajda qildi, bizni ahvolimizni ko'rmayapsizmi? Bizga yetgan mashaqqatni ko'rmayapsizmi? Robbingiz oldida bizni shafoat qilmaysizmi? Hisob kitob boshlansin, o'rtaga tushing deb otamiz Odam alayhissalom oldiga boriladi. Fayaqulu Adam: "Inna Rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghzab qablahu mithlahu va lan yaghzaba ba'dahu mithlahu." Otamiz Odam alayhissalom aytadi: "Albatta Robbim bugun shunday g'azablandiki, bundan avval bunday g'azablangan emas. Va bundan keyin ham bunday g'azablanmaydi. Alloh meni daraxtdan qaytargan, mana bu daraxtni yema degan. Men unga osiy bo'ldim. O'zimmi jonim? O'zimmi jonim, o'zimmi jonim. Mendan boshqani oldiga boringlar. Nuhni oldiga boringlar." Birodarlar, Odam alayhissalom bittagina gunoh qilgan o'zi. Ana shu daraxtni yeb qo'ygan. Yerga shart tushib, ming yil yashagan bo'lsa, bitta gunoh qilmagan qaytib. Mana shu otamiz Odam alayhissalom: "O'zimmi jonim, o'zimmi jonim, o'zimmi jonim."
Fayatuna Nuhan fayaquluna ya Nuh anta avvalur rusul ila ahli al-ard. Boyagi odamlar Nuh alayhissalomning oldiga borib, siz yer ahliga yuborilgan rasullarning avvalgisisiz. Sizni Alloh taolo shokir banda deb maqtaydi. Sizni Alloh shokir banda deb nomlagan. Robbingizni oldida bizni shafoat qiling. Biz ahvolimizni ko'rmayapsizmi dedi. Nuh alayhissalom aytadi. Albatta Robbim bugun shunday g'azablandiki, bundan avval ham, bundan keyin ham bunday g'azablanmagan. Meni bir duoyim bor edi. Men uni qavmimning zarariga qildim. O'zimmi jonim? Mendan boshqani oldiga boringlar, Ibrohimning oldiga boringlar. Odamlar Ibrohim alayhissalomning oldiga borishib, "Anta nabiyullohi va xaliluhu min ahlil ard." Ey İbrahim, siz Allah'ın nabisi, onun yer ahlidan bo'lgan halilisiz. Bizni shafoatingizga olmaysizmi deydi. Qaranglar, u ulul azm minar rusul. Eng büyük payg'ambarlarni olga boryapti bular. İbrahim alayhissalom aytadi. Men 3 marta yolg'on gapirganman. O'zimmi jonim? Aytinglarchi, birortasi ha men shafoat qilaman deyaptimi? Sizlar mendan boshqaning oldiga boringlar, Musoning oldiga boringlar dedi. Odamlar Muso alayhissalomning oldiga borishadi. Unga "Ey Muso, siz Allohning rasulisiz. Alloh sizni risolati bilan va kalomi bilan odamlardan afzal qildi. Robbingiz oldida bizni shafoat qiling" dedi. Fayaqulu inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghzab qablahu mithla. Robbim bugun shunday g'azablandiki, bundan avval ham hech qachon g'azablanmagan, bundan keyin ham bunday g'azablanmaydi. Men qatl qilishim kerak bo'lmagan odamni qatl qilganman. O'zimmi jonim? Sizlar Isoning oldiga boringlar. Odamlar Iso alayhissalomning oldiga keladi. Ular, "Ey İso, siz Allohning rasulisiz, Maryamga bergan kalimasi, undan bo'lgan ruhsiz. Bizni shafoat qilmaysizmi Allohning oldida?" Ular aytadi, İso alayhissalom aytadi, "Biror bir gunohni zikr qilmaydi. Gunoh qilganligini aytmaydi. Lekin o'zimmi nafsim. Mendan boshqani oldiga boringlar, Muhammadni oldiga boringlar." Va mana shu shafoat qidirib yurgan kishilar Muhammad alayhissalomning oldiga kelib, "Siz Allohning rasuli, xotimul anbiyosiz. Alloh sizning avvalgi va keyingi gunohlaringizni kechirgan. Robbingiz oldida bizni shafoat qiling. Bizni holimizni ko'rmayapsizmi?" dedi. Payg'ambarimiz aytadilar, "Fa antaliqu fa ati tahtal arsh." Men arshning ostiga boraman. Robbim azza va jallaga sajda qilgan holda yiqilaman va bu tarixdagi eng büyük sajda bo'ladi. Shu vaqtda Alloh taolo menga mendan avval hech kimga ochmagan eng go'zal, maqtovga loyiq husn sifatlarni ochadi. Payg'ambarimiz uzoq turadi sajdada. Shunda aytilinadi: "Ya Muhammad, irfa ra'sak, sal tu'ta, ishfa tushaffa." So'ngra aytilinadi: "Ey Muhammad, boshingizni ko'taring. So'rang. So'raganingiz beriladi. Shafoat qiling, qabul qilinadi." Bu ulul azm mina rasul bo'lgan payg'ambarlar qila olmagan shafoatni Rasululloh qiladi. Shunda payg'ambarimiz nima deydi? "Faqul ummati ya rob. Ey Robbim ummatim" deydi. Alloh taolo tomonidan nido bo'ladi. "Ey Muhammad, jannat eshiklarining o'ng eshigidan ummatingizdan hisob qilinmaydiganini kirgizing. 70 mingta payg'ambarimizning ummatidan 70 mingta kishi jannatning o'ng tomonidagi eshigidan hisob-kitobsiz kiradi. Endi qolganlari, shu 70 mingdan qolganlari boshqa eshiklarda boshqa ummatlar bilan sherik bo'lishadi." Payg'ambarimiz aytadilar, "Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, jannatning eshiklarini eni Makka va Himyar oralig'icha yoki Makka va Busro oralig'icha deb." Demak, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mana shu shafoati hammamizga birodarlar kerak.
Hammamiz muhtojmiz. Mana shu shafoatsiz bilan bizga haq bo'lishi uchun u zot sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga ergashishimiz kerak bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.